Assalomu alaykum, hurmatli qush ishqibozlari, kaptar ishqibozlari. Yaxshimisizlar? Bugun otlarni sir saqlagan dedilar. Hop deb sir saqlagan holatda bir akamiz o'ylarga chiqqanmiz mehmonga. Kimga qanaqa kerak bo'lsa, o'zimga zakaz qilasiz, chili shapka to'g'risida. Hammasi chili shapka. Haqiqiy Qiziloyoq Namanganni o'sha haligi eng oldi kurtoy kaptarlari. Ichida 1000 dollarlik ichini ham yo'q ama. Hammasi chili shapka. Haqiqiy kaptar desam, boqsa shunaqasi boqish kerak-da. Chili shapka. Haqiqiy chili shapka ishqibozi akamizga kelganmiz mehmonga bugun. Mana tomga kata qilingan, xudo xohlasa toma bir 50 metr shekilli bali bo'lib, ikki yoqda kata. Bu ham kata, ham kata, o'z vaqtini ham obzor qilib beramiz.